Ben biz dengizga, plyajga cho'milgan kelgan mashinani turishini qaranglar. Ya, prostino qaranglar. Yo, mayo, ana qaranglar. Lamborghini. Lamborghini или Lamborghini. Я не знаю. Я не могу. Ё-моё. Ёпрсата. Ну, горели. Келеп, біз шетке чумылган келдік. Кечегі жойге келдік, чумылган. Кечегі жойге чумылган келдік. Пляжге отшып, мазақыл чумылан сады. Туф, одамдан горели. Ё-май бой. Yok gittik. Çömelamız mı sen bir yokun, çömelmemiz mi? Çömelamız. Ha? Salam hamma gidip bi, salam hamma gidip bi. Şalom. Salam hamma gidip bi. Şalom. Şalom bakın. Şalom. Çömelesem mi? Hı hı. Kısaca. Böyle sen çömeleşti bilsen mi? Yok, çiçkine çoğuda çömelemem. Çiçkine çoğuda? Hı hı. Ben çiçkine ama çiçkine. Çiçkine sen mi? Hı. Çiçkine bakın de, ben bormak ki. Ye boy, az gün aptoptan toplanıp durup sikin taşıyemiz indi. Fahri torpaniz kimsi nam zatırsız. Не, братан, уже мы там. Да, да, да. Уже там побывали. Ye boy. Vay vay vay, ısırdı o salsa. Özümüz alayım, mokslaştır olaylık. Yemez bu dengiz ya, dengiz. Odan kalır bu. Ye boy. Ooo, bana biz boşla balık da. Yemay boy. Gittik sen yürü. Gittik, yürüyün. Yür çömeleğimiz. Korkma yür, ben varma yür. Yür. Yemay boy. Ke baka be. Пару палки. Эй, маза, а? Маза, масла, я маза, а? Did you? Ой, ой, ой. Маза, маза. Ой, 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 маза, а? Олен, олен, олен. Ana da Uzbek akı lan, Uzbek bratlar akı. Koreliler, molakım yok. Uzbek ne yapayım? Uzbek, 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 Uzbek bek dedi akı. Şettiğim kuraş şu yaptı, bir vakli kuraş kapatmış genç kilim lan. Brat bosen, bosen brat. Ben hayat yaptım, çömel, çömel. Kayf qilib yurtdan olaman. Doxolasa keyin kelsak, ko'pchilik bo'lib Bekjan, IHA tam yana bittikta streamerlar kelsak, azaqib yuramiz biz ham shunaqa yaxtalar olib. Nima bu? Bizni qo'limizdan kelmaydi bunaqa yaxtalar yurish, ya? To'g'ri boramiz. Tayyorgarlik ko'ringlar, Bekjan, IHA tam yana kim kelmoqchi bo'lsa, Kavilyon, Kayfalo, общий групповой bo'lib kelamiz, katta. Oxirgi tun Dubayda. Oxirgi kun ertaga o'sha. Uchamiz Dubayga ketdik. Hey yo, mana biz Xudo xolosa Abu Dabiga qarab yo'l oldik. Bugun oxirgi kunimiz Dubayda. Kechqurun 10 da uchamiz. Mana kruskan toyi qo'yib, 120 120 ekan maksimalka, 115 ga qo'yib ketyapmiz, mazza qilib.
80 kilometre var bir şey çıkıp burulmayız, toktamayız. Abu Dhabi geçe, var bir şey geç. Sütüforam yok. Şimdi buraya zikmedeki duramız, manzaklı. Ona canım bura. Maçtıkça barıp gelirlik şöyle. Maşhur ok maçtıkça. Dünyadaki en katı maçtıkça. Moshna hech bola silib kelgani ham yo'q, tinniq ketyapti, bora, tinniq. Vabshe bilingani ham yo'q, bor-ku 140 yurgan. Ana qarang, yo'llar tekisligini. Yo'llar shunaqa zo'rlikdan bilinmas ekan ham. 140 da ketyapti. 10 tasga tushirib olaylik. Tinchina ketaveraylik. Kanchana deb qolib, kandir ko'cha 25-26 gradus issiq. Cho'l mana u tarafdan, bu tarafdan, ikkala tarafdan. Aldı bas oyağı zamora masakan dam olib ketaverganiz. Yo'llar katta mana 6 polosali ekan. Nerega bitta u tarafda yana bitta katta yo'l bor ekan, 18 polosali ekan. Biz bunga o'tib oldik. Buni tinchroq, bunda mashina kamroq bo'ladi deyshtir, o'sha to'rdagilar. Shunga bu tarafga o'tib olib ketyapmiz mana. Azza qilib. Mana yana bitta radar kelyapti, har 1.5 km'da bitta radar kelaveradi. Shu bilan foto radar ekan mana. Turibdi katta bo'lib. Bu tarafda ham bu tarafda ham olor ekan. 360. Harif tomonga qarshi radar tek kelganda uchirib olaryapman tezlikni 120 ga, endi bilib bo'lmaydi. Chunki baloni katta bo'lsa yana 130 yozgani bilan 140 degan bo'lmasin. Tinch ketaveraylik chetdan taraflarsiz. Azaqlab ketyapmiz Abu Dhabiga poytaxtga, masjidni ko'rgan o'sha oq masjidni. Moshna mana tam mashin zo'r Audi A3 2018 yil ekan yili moshna yangi jild ekan mashin. Tablolarni qarang chiroyliligini. Vapshe zo'r ekan avtomatku lekin sport rejimi bor ekan mana D oddiy D o'sha biznikida ekan endi o'sha oddiy D endi Audi da bu Audi u Malibu 2 ladan ham zo'rda. Hozir Malibu 2 dan ham zo'r mashina. Endi u Mercedes gapirish kerak yo'q o'tkazib men Mercedes mindim 1.5 kun. Endi u Mercedes vapshe vapshe komfort qichiq. Lekin bu ham bosishda, tez yurishda bu ham qolishmas ekan. Uni ham speedometr 260 edi Mercedesniki. Mana buniki ham 260 ekan. Bu ham tinniq ketar ekan. O'sha o'zining kurs kontrollari bor, konditsionerlari bor buni. Aligilari bor, monitorlari bor. Vashcha zo'r ekan, komfort ekan. Umuman Mercedesdan qolishmas ekan. Prosta Mercedes razgorlari kuchli, bitta gaz biz tortib ketadi. Keyin rasa ko'p aligilar funksiyalari bor ekan. Mana tablolari tepadan ko'rsatar ekan, sputnikdan. Yonlaringizdan hamma joylarni ko'rsatar ekan. Hamma joyda kamerasi bor ekan Mercedesda xullas. Bunda yo'q ekan. Bunda faqat o'sha biz Nexus 200 ga o'xshab dedet qilar ekan bo'ldi. Ketyapmiz mazza qilib 130 da 80 km shundan yurar ekanmiz. Tekis yo'l 80 km hech qayerga burilmaymiz. Svetofor ham yo'q. 80 km. Vabshe massa. Xullas obunachilar hammalarga tavsiya qilaman akalar Dubayga bir marta bo'lsa ham kelinglar akalar. Arziydi o'sha. Qimmat, to'g'ri qimmat 2000 dollarcha ketadi prem 2 kishi aylanishiga primerni. Lekin arziydi akalar. Ichi umrlaringni bir marta bo'lsa ham bu shu kelib ketinglar Dubayga. Avtoshi mazza qilib dam oldik, mana dengizlarda cho'mildik. Burj Xalifaga chiqdik, dunyodagi eng baland binoga chiqdik, dunyodagi eng baland
smatravay plashchatkada bo'ldik, eng katta akvariumni ko'rdik, eng katta shahpalakni ko'rdik. Eng katta masjidga ketyapmiz, eng katta masjidda ichida eng katta lustra bor dunyodagi, eng katta glam bor dunyodagi. Hamma narsa eng kattada, xullas Dubayda. O'sha YouTube'da kecha ko'rgandim, o'sha yerga solingan glam ham dunyodagi eng kattasi ekan. Unda ham spetsial tikilgan ekan shu masjid uchun. Ulanmagan, bitta katta glam ekan, spetsial. Akalar bir kelib ketinglar ham. Abdushi dam olib ketasizlar. Mana hozir qishda qahraton sovuqda mana yanvarning o'rtasida Dubayda mana qayin yozibdi. Havo konditsioner bilan yuribmiz akalar mana issiqligidan. Dengiz cho'masalar ham ularga bemalol. Mayli Abdushi. Hammalarga hurmat ko'rishamiz akalar videoni davomida ko'ringlar. Hala yo'llar g'irlar chiroyli ekan. Bunaqa tekis yo'lda tushimda ham yurmaganman mashina to'g'risi. Vasi mazaq qilyapmiz bor-ku. Agar Dubayga kelsangiz, Abu Dabiga albatta mashina boringlar do'stlar. Agar mashina emas bo'lsangiz, mashina olib, pravelan olib kelsangiz, mashina olasizlar, mashinada boringlar akalar. Vasi kayf qilyapman bor-ku. Bunaqa mazaq qilib yurmaganman. Tiniq bor-ku yo'l, tekis bor-ku. Tekis. Chiroyli qaranglar, palmalar. Masjidga ham kirib oldik. Ichidagi kontrol vasha aligindan ham kuchli ekan, to'g'risi bor. Aeroportdagidan ham kuchli ekan ichidagi kontrol. Vasha hamma narsani tekshirib tashadi. Yuribmiz biz mana arabik bo'lib. Masjidga yetib borguncha ham bir 15 minut yuribmiz, seriyozing bor-ku. Shunaqa katta masjid ekan, pastki podzaliga qo'ydik mashinani. Lekin o'shandan beri hali ham yetib borganmiz, yuribmiz mana masjid ichida. Chiroyligini qaranglar ichini. Akalar yetib ham keldik masjidga. Shu dunyodagi eng katta masjidga, uni o'g'irlar gabaritini bahaybatligini. Bu telefonda videoda uncha ko'rsatib bo'lmaydi buni. Nereyanli balshoy ekan, nereyan. Shu o'g'irlar ichlarini. Ha, chiqarasida yuribmiz aka, mazaqli. Qaraylar mana kattaligini. Ye my boy. Yuring mana. Oyam videoga olishlar mantlar. Oyam blogger bo'lib ketdilar. Tam vertolyotlar uchyapti. Hello. Qaraylar kattaligini. Ye bir sitdi. Chiroyligini qaraladi, buni qurgan chiroyligini. Hayot kirib keldik, hali tayyormisizlar? Qaranglar, kattaligini qaranglar glamda. Mana bu lustraga qiziqinglar. Mana akalar dunyodagi eng katta lustra. Mana qaranglar, dunyodagi eng katta lustra. Mana qaranglar, glamni kattaligini qaranglar. Shunaqa glam ko'rganmisizlar? Akalar bu ulangan yonma-yon qo'yib qo'ymaganda bu glam shunaqa tikilgan. Dunyoda bitta eng katta glam. Dunyodagi eng katta glam, uzun glam. Tikilgan spetsial shu masjid uchun. Maximum waiting time 4 minutes ekan, 4 minut ekan. Ichini qaranglar chiroyli ekan, masjid ichini qaranglar. Qaranglar, akalar ochilishini kodlagini, eshigini. Alloh! Buni qaranglar. Buni qaranglar. Ochilsin sen. Buni faqat kinolarda ko'rganman. Mut filmlarda da, kinolarda. Yo, prostuna ko'cha qizdirishini. Yo. 28 gradusmi? Kuydiryapti, kuydiryapti. Shu qaranglar kattaning eshigini. Ya. Akalar, dunyoning eng katta masjidida ham ziyorat qilib chiqdik mana akalar.
onam yig'lab ko'z yoshi shunchadan joylab ketkizganiga deb yig'lab yotibdilar onam. Endida akalar bunaqa joyga ham yetganlar bor, yetmaganlar bor edi. Shuning uchun akalar kech bo'lmasdan gazni bossinglar akalar. Kech bo'lmasdan shunaqa joylarga olib kelinglar ota-onalar endi hajlarga yuboringlar. Bu kunlar g'animat edi akalar, bugun bormiz ertaga yo'qmiz degan gap rosti. Faqat ertaga modir bo'lib qolishni hech kim bilmaydi akalar. Faqat ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Shuning uchun akalar vaqtni boy bermanglar akalar. Keyin kech bo'lishi mumkin. Masalan, bir yildan keyin keyin deysizlar, hali yoshman, ishlayman, keyin yuboraman ota-onamni deysizlar, yo'q akalar, kechib qoladi. Ota-ona ham g'animat. Bugun bor, ertaga yo'q akalar. Shuning uchun vaqtinglar borlikda, imkoningizlar borlikda akalar, rozi qilinglar ota-onalaringni. Hajlarga boringlar, hojilarga olib kelinglar. Dunyodagi eng katta baxt shu akalar, ota-onani rozi qilish, ota-onani xursand qilish, ota-onani shu xursandligidan yizam yig'i ko'zlarini ko'rsanglar, yoshlarini keyin akalar o'zlarini baxtli hisoblaysizlar. Masalan, hozir men dunyodagi eng baxtli inson akalar, mana o'zim ham mazza qilib Dubaydan aylanib yuribman, masalan, mazza qilibdi. I onamni ham aylanib yuribman. Onam xursandlar, juda ham roziman deydilar. Har doim yig'lab, quchoqlab o'pib, o'g'lim roziman sendan. Shunchalik joylarni ko'raman deb o'ylamagandim deb yururdilar. Mana akalar yetkazib, xudo xolasa hajlarga yuboraman nergillarga. Xudo xolasa. Hammasi o'tki bilan akalar, faqat harakat. Bitta gapda akalar sizlarga bitta haqiqat aytaman, qaranglar. Ko'pchilik aytadi, yo xudodan yaxshi niyat. To'g'ri, qaranglar. To'g'ri. Odamzod harakat qilsa, xudo barakasini beraveradi, ishlaring o'ngisini beraveradi. Agar faqat uyda o'tirib, xudo beradi deb kutib tursanglar ham bo'lmaydi. Harakat qilmasanglar hech balo bo'lmaydi akalar. Odamzoddan harakat, xudodan baraka deydi. Sizlar harakat qilsanglar, cho'tki bo'ladi hammasi. Uyda o'tirib yaxshi niyat qilishni o'zi kamlik qiladi akalar, to'g'risida. Ishlash kerak, pulni qilish kerak, soqqani qilish kerak. Uyda o'tirib turib, просто так niyat qilib o'tirish, orzu qilib o'tirish kamlik qiladi akalar bu dunyoda, to'g'risida. Harakat qilish kerak. Orzu qilsangiz ham, yaxshi niyat qilsangiz ham hech kim sizga "Men pul 2000 dollar bor, aylanib kelgin" demaydi. O'zlar harakat qilmasanglar hech qachon hech narsa bo'lmaydi akalar. Shuni unutmanglar. Shuning uchun gazni bosinglar akalar, mana bugundan kimgadir turtki bo'ladigan bo'lsam, kimgadir motivatsiya berayotgan bo'lsam, juda ham xursandman akalar. Chunki men ham xuddi shunaqa motivatsiyani menga o'xshagan, sizlarga o'xshagan odamlardan olaman. Masalan, ko'raman har xil blogerlarni, ko'raman uspeshni odamlarni, ko'raman boyvachcha odamlarni ko'ramanda, u ham menga o'xshagan odamku deyman. Mana menga o'xshagan odamku. Nimaga u Dubayda yuribdi-ku? Men bora olmaymanmi deb yaxshi nazarda qarayman. Hasad qilishdan emas, havas qilishda qaraymanda. U boribdi-ku, u onasini olib boribdi-ku. Men bora olmaymanmi deb o'zimga o'zim aliga qilaman, motivatsiya qilaman o'zimni. Shuning uchun sizlar ham akalar gazni bosinglar, motivatsiya ham olinglar akalar, mendan, boshqa odamlardan. Ota-onamni rozi qilaylik akalar, hammasi o'tki bo'ladi. Mayli akalar, sekin biz qaytaylik endi Abu Dabidan Dubayga qaytamiz. Dubayda bitta ishlar bor, bozorga borib bu narsa xarid qilamiz. Keyin o'sha soat 7 da aeroportda bo'lishimiz kerak, soat 10 da uchamiz akalar. Mayli akalar, Abdushi. Aeroportda sekin endi qaytish kelib oldik. 2 soatdan keyin uchamiz akalar. 2 soatdan keyin bir nimalar olib oldik. 2 soatdan keyin biz samolyotga chiqib ketyapmiz akalar. Ko'rishguncha O'zbekistonda, ko'rishguncha. Ketdik. Hayr Dubay. Hay Dubay.